Kamila, Masharipova, va savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum, juma muborak ustozjon. Ilohim, sog'-salomat bo'ling. Katta rahmat aytsam, qanday qilib ayollik quvvatimni oshirsam bo'ladi? Meni immunitetim tushib ketaveradi. Avvalambor, ayollik quvvatingiz inson o'zini ayolligini tan olishdan boshlaydi. Insonning ayolligi bu nima? Ya'ni ayolning ayolligi bu nima? Uni tanasi, jinsiy organlari. Ayol o'z tanasini, o'z jinsiy organlarini qabul qilib, parvarish qilishni boshlashdan boshlashi kerak ayollik quvvatini. O'zingizni seving, jinsiy tomonlama qabul qiling, o'zingizni jinsiy tomonlaringizga atab affirmatsiyalar tuzib chiqing. Masalan, meni badanim chiroyli, meni terim chiroyli, meni sochim chiroyli degan affirmatsiyalarni o'zingiz uchun yaratib, oynani oldida o'zingizga o'zingiz shu affirmatsiyalarni ayting va jinsiy organlar haqida ham affirmatsiyalar o'zingiz uchun yaratib aytib yursangiz bo'ladi. Shunday qilib ayollik energiyangizni ko'tarsangiz bo'ladi. Ayollik energiyasini ko'tarish ayollikni qabul qilishdan boshlanadi.